Dasturimiz davom etadi. Ramazon hayit arafasida prezident adashib jinoyatga qo'l urgan, lekin aybini chuqur anglab, tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 65 nafar fuqaroni af etish bo'yicha farmonni imzoladi. Mutasaddilarga ushbu fuqarolar bayramni o'z uyida, yaqinlari bag'rida kutib olishlari uchun barcha sharoitlar yaratish bo'yicha topshiriqlar berildi. Hozir shu haqda. Xalqimizga xos bo'lgan kechirimlilik va bag'rikenglik namunasi sifatida 3-chi mintaqaviy hudud 29-chi son manzil koloniyasida jazo turlari uchun o'rnatilgan tartib qoida talablarini bajargan va mehnatga halol munosabatda bo'lgan, jazo muddatini o'tayotgan qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan, axloqan tuzalish yo'liga o'tgan 12 nafar mahkumlarning jazoni yengilrog'i bilan almashtirish to'g'risidagi iltimosnomalari jinoyat ishlari bo'yicha Jizzax shahar sudi raisligida bo'lib o'tgan sud majlisida ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-74 moddalariga asosan 8 nafar mahkumning jazo muddatlari axloq tuzatish ishlari jazosiga, 2 nafari muddatidan ilgari shartli ravishda, 1 nafarining jazo muddati ozodlikni cheklash jazosiga almashtirilib, jazodan ozod etildi. Ularga kelgusida qayta jinoyat sodir etmasliklari, vatani va xalqiga munosib farzand bo'lishlari, halol mehnati bilan shug'ullanib, to'g'ri hayot kechirishlari to'g'risida tushunchalar berilib, mahkumlarga axloq tuzatish ishlari va ozodlikni cheklash jazolarini o'tash tartibi va majburiyatlari tushuntirildi. 2019 yil Angren shahar sudining ajrimiga ko'ra 169 modda 3 soni bilan 5 yil bir oy ozodlikdan mahrum etilganman. Hozirda Jizzax viloyati 29 sonli manzilli koloniyada jazo muddatimni o'tadim. Jizzax shahar sudining ajrimiga ko'ra o'talmay qolgan jazo muddatim yengilrog'iga almashtirildi. Qilgan ishimdan pushaymonman, xalqimdan, prezidentimdan kechirim so'rayman. Qaytib bu jinoyat olamiga kirmayman. Shuningdek, shaxs sud tomonidan tayinlangan axloq tuzatish ishlari muddatining jami bo'lib o'tgan bir qismidan ko'prog'ini o'tashdan bo'yin tovlasa, sud axloq tuzatish ishlarining o'talmagan muddatini xuddi shu muddatga ozodlikni cheklash yoki ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazo bilan almashtirilishi, jazosi yengilroq jazo bilan almashtirilgan shaxs jazoning o'talmagan qismi mobaynida qasddan yangi jinoyat sodir etsa, sud unga ushbu kodeksning 60-chi moddasida nazarda tutilgan qoidalarga muvofiq jazo tayinlanishi mumkinligi tushuntirildi.